Короче, hammaga salom. Bugun biz survival rejimda o'ynaymiz. Ha, nechidir kun survival qilib ko'ramiz. Пока biz hozir законный joyda tug'ildik. Hozir kelaman, bitta daraxt olib kelay men. Turib turing shu yerda. Ha, yuring, biz birga daraxt olib kelamiz. Ko'mir olib ketamiz shu yerdan. Daraxt yo'q. Et nima? Qo'y onajonim. Bu nima Alimardon? Bilmasam. Paq! Ketdik, bu yerda bo'lmaskan. Orqaga boramiz. Bu amli joy-ku. Qaysi? Nima edi? Oxiri. Mana shu o'yinda oxiri shekilli. Yo'q, oxiri bilan bo'lmaydi, jigarim. Adashmang. O'xshatdim lekin. Ketdik, nariyoqqa boramiz. Lekin men yerdan ozgina ko'mir olib ketish kerak-da, eng kerak ko'mir. Temir ham kerak emas, men survival bo'yicha planlarim boshqa. Voy, onajonim. Bu yoq polyan u ekan, dumaloqni ichida tug'ilibmiz. Muzlik davridagi anavi bor-u. Yo'q. Men yerda emerald bor ekan. Emerald bor ekan men yerda. Va daraxt topdim-da. Daraxt topdim, daraxt topdim. Meni topib keling, anaviga qarab, pastga qarab. Hozir. Va biz adashgan sayyohlarmiz. Biz o'z yo'limizni yo'qotdik. Dahshat joyda spam bo'libmiz lekin, ha? Bunaqasida spam bo'lmaganman lekin hech. Короче, ozgina narsa yig'aylik, keyin anaviga ketaylik, bitta qishloq topaylik. Men hozir kompon qazib, narsa qidirib, eritib yurish niyatim yo'q. Hammasini to'g'rima-to'g'ri qishloqdan xalq tugatib tashlash niyatim bor. Chetdan yiqilib tushdingizmi, Alimardon? Qayerdan yiqildingiz? Tepaga chiqaman deb tushib ketdim. Qayerqa chiqayotgandingiz? Yemish olib borayotgandim. Yemish olib borayotgandim men. Qanaqa ovqat? Pishmagan suv o'ti. Yesa bo'ladimi? Pishirsa yesa bo'lar. Voy. Tak. Topib keling agar o'sha ovqatni. Hozir bu serverda bir-birimizni topib olishimiz. Men kirka. Kirka tashladim omang. Rahmat. Nima u? Boshdan ayting. Bu serverda bir-birimizni topib olishimiz qiyin emas. U pastimizdan ko'rinib turadi, ya'ni XP turadigan joyda. Sherik qattaligi ko'rinib turadi. Menga paka shunchasi yetadi. O'la. O'la. O'lim qiyshiqlik qilyapti. Charchadim, zabon shirin qalbi ko'rlada. O'zimga chiqib yanada. Nima boshqa o'zim bor. Kirka bilan bitta bolta yasab olay endi o'zimga. A few moments later. Va nima qilamiz? Qorni och, qanday tirik qolamiz? Pechka yasab turing-da. Yasab bo'lganman. Olib boryapman. Mana pichoqli. Bo'ldi, kutaman. Ichga. Vau, onajonim. O'zi jonim yo'q, radnoy. Iltimos, keting. Va menga yordam kerak. Boryapman. Bo'ldi, hazillashdim. Bo'ldi, qo'yib qo'ydim hammasini shaqqa. Mashatlarni yoritib qo'yay-a. Lekin bor. Bo'lsak ham harom qiladi. Talpa kelyapti. Siz meni oldimga tezroq kelmasangiz bo'lmaydi. Bir talay zombilar talpasi kelyapti orqamdan. Boshlab kelmang bu yoqqa, jonim yo'q meni. Ovqat bering iltimos. Va pechkani tekshiring, qaysindir. Bo'ldi, bo'ldi. Qanaqa ovqat bu? Ana xitoyliklar yeydigan ovqatmi? Bosma. Bugun qishloq topaylik. Qishloqda sal osonroq bo'ladi-da yashash. A few inches later. Men sekin tushib ketyapman, orqamdan yetib olasiz keyin. Ha, yetib olaman. Men borib birorta qishloq topay. O, tovuqni необычныйsini topdim. Qani? Jigarrang tovuq topdim. O'ldirsak ham boshqacha bo'ladi. Nimaga bu versiyada o'zi bor? Birorta rang. Bo'ldi. Gul, gul, gul. Bo'ldi, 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 o'zim topdim gulni. Olib kelib o'tirmang. Voy. Ye. Yer qani? Ha, bo'ldim, aytdi ekan, bu yoqqa keling. Charchadim, zabon ushirim qalbi go'rladim. Ketdik. Yuringchi, to'g'riga bir borib ko'raylik-chi, qanaqa joylarga kelib qolibmiz. Sigircha, uzr. Foydang yo'q seni, radnoy. Cho'chqa, seni ham foydang yo'q. Bitta qishloq topib olsam bo'ldi dedim men. Voy, vo, menda katta g'or bor ekan. Topgan bitta. Qo'y sizda bormi? Yo'q. O'ldirdingiz-ku? Qo'y o'ldirganim yo'q, mol o'ldirdim. Bitta qo'yni o'ldirib olib kelib yuboring po'stini. Orqa qo'y bor edi. Bo'ldi, qo'y topdim men. O'zim uxlab yuboribman. V shaklida uxlaymiz-da. Nimadir qilsa bo'ladi mis bilan ham. Ko'p narsa qilsa bo'ladi. Hech narsa qilib bo'lmasdi-yu. Qoching! Maytda bir ajoyib joylar paydo bo'lib qopti, qarang. Bu biz 2 kunni 40 minutdami yashayapmiz-u, 3 kunnimi? 100 kunlik server qilganlar necha soat o'ynaydi? 100 kun survival qilganda. Ularning vaqti VIP bo'ladi-da. Voy, onasini emsin. Hattan olishyapti vaqti. 100 kunni ko'rmay hayron qoldim. Hozir mana uni qirqib qo'yaman. Yo, ular 3-4 kunga bo'lib o'ynaydimi, yo bir haftaga bo'lib o'ynaydimi? Keyin bitta video qilib chiqazadi. It, meni suyagim bor edi. Qani it? Mana men oldimda. Ketyapman og'a. Bu itning rangi o'zgaribdimi? Ikkita ekan. Bo'ldi, it meniki. Короче, meni shaxsiy ikkinchisiga suyagim yo'q-da. Avval bitta go'sht berib, bu yoqqa keling, radnoy. Keyin bitta suyak. Ah, onajonim, o'g'ol ketdi bekorga. Yarim qish, yarim Nima qor yog'yaptimi? Kirib ketyapman, ha. Maytda yomg'ir, maytda qor. Ya, onajonim. I, mana qorli zonaga o'tib ketib qolyapti mana u yomg'ir. Ha, yo'q, bu turburchak bu bunday ekan. Mayt 90 gradus bo'yicha bu yoq qoyish, bu yoq bahor. Qoyil, qoyil. Cho'kib ketdim. Alimardon cho'kib ketdim. Buzing, buzing, buzing. Yordam berib yuboring. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Buzdim shekilli. Ha, o'la. Qo'ying shu qishli zonaga o'tmaylik, ey. Uxlaylik, bitta uxlaylik. Bobek tura qol, radnoy. Turdik. Ketdik, yaxshi qishli zonalardan qochaylik. Tugagani yaxshi, shivir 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 qilib tog' deb tashladi. Bobekka endi nom topish kerak. YouTube'dagilar Bobekka nima nom qo'yamiz? It. O, strashniy nommi? Itni kuchugi deb, itni kuchugi deb qo'yaymi? Xo'tikni bachasi. Aha, muzlikni qarang, shu joyga kema kerakda. Ana. Katta bir dress. Men qolib ketdim. Ha, siz ham olish kerakmidi? Qanday qaytaman orqaga? Va. Va. Ya ona, quruqlikka o'tib ketib qoldimmi men? Let's go baby. Kim xalaq berib qolyapti orada. Men tiqilib qoldim. Voy, voy, опасный, опасный. Men qattiq urilyapman lekin bori. Ha, Molni rangi ham o'zgardi. Jigar rangmi? Ha. Ha, moz Erkak mol shekilli. Oz ko'ribman men molni. Bu yoqda suv bor ekan. Let's go. Bu yerda g'alati o'simlik topdim men. Firefly bush. Nima qilsa bo'lar ekan buni? Yesa bo'larmikan? Qani? Mana ekib qo'ydim. Ha, bumi? Bu anaqa-ku. Yonar qo'ng'iz chiqaradigan qo'ng'iz. O'simlik. Yonar qo'ng'iz chiqaradigan qo'ng'izmi? Kechqurun yoritadimi atrofni? Ha. Yer tagiga ekib qo'ysa dahshat yoritadi. Yo'q, e. Uncha yer ustida endi bilmadim. Bitta qishloq chiqmasa, bitta qishloq chiqmasa. Hozir biz minus bir ming to'qqiz yuzga bir yuz o'ttiz oltita ekanmiz. Shoxli sigir buqa bo'lsa kerak, a? Hozir tekshiramiz. Bu menimcha buqa bu. Meni to'qson foiz buqa deb o'ylayapman buni. Anaqa maskan, anaqasi yo'q ekan. O'y, tovuqni qarang, o'y, tovuqni qarang, bu yoqqa keling. Onajon. Tovuq ekan bu ham. Buncha xunuk bu tovuq. Nima yerda olov yonyapti? Lava bo'lsa kerak. Ha, mana lava bor ekan. Yerda ham bitta lava topdim. Esiz. Yo'llar qing'ir qiyshiq ekan. Qiynalib ketdim. Bitta uxlab yuboraylik. Yaxshi tushlari ko'ring azizim deb yozib chiqdi. O, zo'r o'xshadi. Umrimiz qishloq qidirib o'tadi-yu. Ana. Oy, buzilgan portal topdim. Yeri tagida. Yaxshi. Yaxshi emasda yer tagida. Suv tagida. Bitta lava bor ekan. O, temir anovlar bor ekan. Nima uchun? Narsaga aytdim. Bitta yana lavani topdim men. Lavani o'rtasida uxlayman. Juda uzoq, lekin bu darajada uzoq emas u. Uxlab oringchi. Uxlang, uxlang. Sandiqdan? Boyagi sandiqdan. Chatda yozuv chiqib qolibdi-ku axir, Diamonds oldi deb. Bir uxlab olamizmi? Hozir. Mana shu o'ldirib olay. Yana kompyuteringiz nimasi neydi? Uxlang. Topdim! Topdim! Topdim, topdim! Qishloq topdim. Men qishloqni Xayriyat. topdim. Men qishloqni topdim. Qishloq.